Qizlar, mana Ko'kmara granit qozonlarimiz, ультра granit eng yaxshisi. Shunga qo'rqmasdan billuri кухня sini sepib, mana ko'rasizlar, kirlari, mana bu yerda chirklarni yuvmoqchiman. Ozgina qizdirib oldim qozonni gazda, uncha qattiq qizdirib yubormadim, qo'rqdim, покрытия si ko'chib ketmasin deb. O'tgan safar sinadim сковородка sida, вроде hech nima qilmadi покрытия larga. Agar tozasi bo'lsa, granitni hech nima qilmas ekan. Ko'rasizlarmi, уже oqib tushyapti, уже shilib tushyapti. Bitta sepganimda tindirishga bermayapman. Mana bu yoqdan sepdim, bu yoqdan artib tashlayman. Mana уже ketyapti, mana уже ketyapti, ko'rasizlarmi? Birpas tursa, вообще tiniq bo'lib, mana ko'rasizlarmi, chirklar mana ketyapti, покрытия siga hech nima qilmayapti. Антижир o'sha eng слабый si, кухня ni granit qozonlarga ham ishlatsa bo'lar ekan. Mana ketyapti, ko'rasizlar, natijasi zo'r. Bitta mana ozgina tursa, hozir ketadi beti ham.